hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana men Azizbek Odilov. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, mana orqani ko'rdinglar. Chus mashina bozoridaman. Chus mashina bozoridan qo'ldan kelgancha har turda syomka qilaman. Ko'rib boraverasizlar. Damas dedim, aralash video bo'ladi. Mana hozircha shu mashinalar bor. Boricha shular syomka qilamiz. Xudo xolsa ikkinchisini yana ko'rib o'tasizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat, qadirdonlar va qadirdonlar, ikkinchi kanalim Aziz Uz Live kanalim bor. Shu kanalga ham o'tib obuna qo'yinglar. Kanal silkasi opisiyada va kommentariyada bo'ladi. Qiziqarli videolar Aziz kanalda chiqmagan videolar bu kanalda chiqarib boramiz, xudo xolasa. Hammaga rahmat, like bos, qo'llab-quvvatlanglar, xudo xolasa ozgina qoldik 100 ming. Obunachilar, Chus mashina bozoridan boshladik, ko'pchilik Damas so'ragan ekan, Damaslardan mana xudo xolasa. Mahmud aka ham yetib kelgan, ertilabdi. Ertilabdi nima, bor aka? Yil necha dedik? 2007. Maloshni, kraska tozami bormi aka? 20-30%. 20-30%. Menlarga ham shpaklovka surtilgan ekan. Bu tomoni radnoy. Ana holati 479 nomerda. Kimning nomida ekan bu? Balonlari yaxshi. Saloni 395 ming kilometr yurgan. Mana holati. Lenon polishi hollar bo'lgan. Stinani ko'tarib yuborasmaga. Shirib barlar bor. Mana orqada ham polishi ham yo'q bo'lgan. Tepalar arshivga qilib qo'ygan boshlar. Yaxshi. Mostovoz? Yo'q. Mostovoz yo'q. Orqadan ham bo'lgan ekan aka keltaga. Shu ham boshda, oldida ham bor-a? Ha, oldida ham. Shu bir tomondanmi? Bu tomonda yo'q-da anaqasi. Germetigi toza turibdi. Shu bir tomondan ekan. Xo'sh. Shumka bo'pti. Shumka qilingan. Generalliga berilaveradi aka bu. Generalniga berilaveradi. Shu bir tomon umuman kraska tegdirilmagan a? Yo'q, shu tomonda mana bu yoqda choki buzilgan, orqadan shu bir tomondan kaltak bo'lgan ekanda. Tomga ham o'tgan aka? Yo'q. Tomga ichiga umuman o'tmagan. Mo tomonda tomda yo'qmi? Tomda yo'q ekan. Narx qancha? 5300. 6 batta. 5300 da. 5300 deyilyapti. Birinchi bozor. Kam bor. Birinchi bozor. Yo'q. Qancha kirgan o'tgan bozor? 42. 4.5 ga bormi shu 4.2 dan ozgina oshib qolsa bering. Beriladimi? 4.2 ga aytilgan, berilmagan variant barterlarga qana qo'ylab ko'riladimi? Faqat naqd pulga 4300 bo'lsa, xudo xolisa sotiladi. Yengil mashinalar bo'lsa? Ha, Gentra. Pulni qo'shib beraverasiz, naqd. Gaplashilaveradi. Tushunarli. Ana hurmatli obunachilar, Damas ikkisini ko'rdik, endi birdan ham ko'rib o'tamiz. Yil 2002 yilda ishlab chiqarilgan, Mers kalpaklar qo'yilgan, Mers kalpakga o'xshagan kalpaklar. Balonlar holati yaxshi, to'rtalasi ham yaxshi holatda ekan, mana bu yoqda temir metan. Moskorovka yaxshi aka. Moskorovka yaxshi deyishyapti. Yurgani to'g'risi qancha ekan? 791 ming kilometr yuribdi. Lenon polshoqlari bo'lgan mana holati. Orqa yon bosh pardalar bor, u orqada ham ashpkasi tepada anaqa material tushib qolibdi. Holati mana boricha ko'rsatamiz. Kraska nech foiz aka bunda? 10-20%. Mana orqasi. 10-20% kraska deyilyapti. Voy, yopilendi. Mana holati. Boricha. 509 nomerda ekan. Qaydiki ekan mashina bu? To'raqo'rg'on. Boshdan kraskasi o'sha kaltakka emas, o'sha ishni oldi. Aytib aytdi. Shunaqalarga zanglaganiga bo'lgan-a? Yo'q. Strashni emas. O'zingiz nomingizda generalga berilaveradi. O'tkazib olish kerak. Mashinani o'z motor xato aytib olaman, rasxoti? Yo'q-a. Narx qancha? Narx 42 million. 42 million. Xudo xolasa, narx xaridorlarga 3.5 atrof turaveramiz-a? Turaveramiz, kelishiladi. Variantga yo'q. Yo'q. Batergacha. Faqat naqd pulga ekan, qadrdonlar 3.5 ming atrofida chiroyli kelishda beriladi ekan. 4000 tepasida narx etilyapti. Mana hurmatli obunachilar, ikkinchi Damazimiz yil 2009 deb o'tilyapti. Toshkent nomerida dokumentlari shu yerda bitaveradi ekan. Mo yo'q deyishyapti. Balonlar holati yaxshi. Mana salon holati. Qancha yurdigan endi bu? 541 ming kilometr yurgan, polish yo'llari bor. Holati yaxshi. Bir ko'ramiz, tepada barlari ham bor ekan. Qalam qonuniga karton yopishtirish qo'yibdi. Mana orqa qismlari
Yaxşı. Polis çuxulları bunun ibar ekan. Arkası da şumka var. Temir metan var. 65 TL'lik. Şumka yok. Aka kiraska qanaqa bunda? 15%. Bunda ham shunaqa. Mostovasi. Narx qancha buni? 5200. Buni qancha ko'tarib beramiz? Dollarga gaplashsak. Turyan atrof bu ham bitib turadi. Bu ham naqd pulga. Variant bir turgi yo'q. Ikkalasi bitta odamdan qadrdilar. 4500 atrofida bitirib berishadi ekan. Qadrli obunachilar, Labo so'rag'i obunachilarimizga Labo xudo xolasi syomka ko'rsatamiz. Sizlarga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon o'cha Namangan nomerda tashib ketdim usur. Namangan nomerda mana holati ko'rib turganlaringiz rangi oq 2015 balollar holati. O'rtachadan pastroq desa ham bo'ladigan holatda. Kraskasi qanaqa ekan? Kraska toza. Namangan qaytini kelgan mashina bu? Chodak. Yaxshi. Generaliga berilaveradi. Temir metani bor ekan. Kraska toza. Mostovoz? Yo'q. Yurgani qancha ekan? Zapravkasi orqada ekan-a? 126.000 kilometr yurgan. 2015. 126.000 kilometr yurgan mana holati. Dron polis shifrlari bo'lgan. Salonda ko'rdim mana. Yaxshi. Kraska toza ekan asosiysi. Dakme chetda bitura ekan. Akkumulyatori. Mostovoz yo'q. Motor xadoylari yaxshi aka. Ha, o'zingiz nomingizga chiqqan. Demak, generaliga beraverasiz. Bozor birinchisimi? Hali bozor bo'lgan yo'q. Endi chiqdingiz. Qanchaga bermoqchisiz endi? Narxi bo'ladigan. Biz kami borda. Maqsad sotish orzoroq qilaveramiz, hali bo'ladiganini aytib. Hali dehqonsiz, tirichil emas. Dehqonlar og'ziga baland aytadi-da. Shu 6.5 ga urmasdan oltin tepasida. Oltin tepasida. 6.5 ga bormaymiz, xudo xolasa. Bormaylik. Oltin oldiga bermaysizmi, bir? 6.5 ga og'zingni tepib yurib qolsa beriladi. Variantlarga qanaqa? Variantlari yo'q. Faqat naqd pul bo'lsa sotiladi ekan. Generaliga ruxsati bor, chiroyli qilib beriladi. Barterga ham yo'qmi? Xudo xolasa. Chiroyli qilib oldiga ozmoz dumalab qolsa ko'p emas, beriladi. Aka bozoringizni bersin, sog' bo'ling. 15 qadrdonlar mana Cobalt aralash bo'lyapti. Har turdan Toshkent nomerda ekan-da aka bu. Chetda bitadi-da. Bittadan emas, bitta Cobalt aralash qilinyapti. Hali bozorgacha mashina yetib kelgan yo'q. Boricha ko'rsatamiz. Kraska toza. Toza. Toshkent nomerda ekan, chetda bitaveradi. Bitadi-bitadi. Xo'p, generalni olib kelingan-a? Malollar holati yaxshi. Kalpaylar o'zimiz nima? Cobalt o'zining radno kalpaydi. Orqani ochib yuboring aka, orqadan ketaylik. Metan qo'yildimi? Yo'q, benzin yuramiz. Benzinda hali ham. Hali ham. Qancha yurdi o'zi bu? 93 ming yurganda. Ha, 100 ga borgan yo'q hali. 100 ga borgan. 93 ming kilometr yurgan, 2015. 2 3 ming bu. Dollar 3-chi pozitsiya. Mana salon holati. Yurgani mana 93 ming kilometr yurgan. Salafanlarini ham yechilgi yo'q ekan-da, la. Chexollar ham o'zinikida, liron ham qadalmagan, ko'rik tashab qo'yilibdi. Mana salon holati. Yaxshi. Olma chiqa ekan-a? Chiqa. Antiradarlar bilan ketyapti, xudo xolasa. Qanday bu nomi? Yangisidan. Yangisidan. Doda xo'jasidan. Qalay, olyaptimi bittada? Ha. 105 o'sha har doimgidek qadrdonlar Cobalt'da bo'ladigan motor, akkumulyator yangi qo'yilibdi aka. Yangi zavodda emas. Yo, yangi qo'yildi. ABS sistema bor. Konditsionerlari bor, 3-chi pozitsiya. Kraska toza ekan. Narx qancha? 8.5 ming chekan. Tikmasmi? Ha, yaxshi. 8 pasda bitadi, xudo xolasa aka, narx har doimlarga. Bitmaydimi? Berilmagan narx bo'ldimi o'zi? Yo, endi olib keldik-da. Birinchi bozor. Birinchi bozor. 8000 pasda bitirib bering, narx har doimlarga. O'ylab ko'ramizmi? Atrofida gaplashiladi. Atrofida xudo xolasa o'ylab ko'riladi, gaplashiladi. Variant barterga? Bor, bor. Qanaqa mashina bo'lsin barterga? Farqi. Liboy mashinaga barter qilinadi. Variantga qancha? 3000 4000 puli borlarga? Osha birovgacha-da. Birovgacha, demak, 5% ajrana qilib beriladi, tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana har turdan iloji boricha chiqaryapmiz. Shu mashina bozori kichkina, lekin iloji boricha qo'ldan kelgancha har turdan chiqarib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar, 2006-1990 9 deb aytishdi. Ha, bir ko'ramiz yana yilinaga adashtirib qo'ymagan bo'lsam yana bir qator so'raymiz. 160 ming nomerda 30 ekan. 99 mi 93 mi? 89. 89 ana bo'lmasa. As qolsa yilini adashtirib yuboradi ekan. 30 nomer ekan aka. Chetda bityapti dokument. Pasportlaringizni bersin. Pasportni bersa yugur-yugur yo'q o'zingiz bitirib berasiz. Bo'ldi.
Mamma yok. Lenopol çikol salon ham yok bugün. Hop. Kraska kanaka ekan bunda? Abada bor, lekin ko'p joyi radmoy. Et betida bor, ko'p joyi radmoy. Bu bir marta ochib. Ochib qo'ydim aka. Ya qattiqroq ochish kerak. Qo'l kirmayapti. Bo'ldi. Sovuqda endi qo'llarim chumchaga ishlamaydi. Propanda ekan, ha? Akkumulyator yaxshi. 01 motor. Bo'ldi. Benzinda ham yuradi, ha? Benzinda ham, benzinda yuribdi ekan hozir. Vaqti mana delkalari. Propanda orqani ochaylik emas, ha, ko'rsataylik buni ham. Balonlari qadazonlar o'rtachadan pastroq. Mostovoz yo'q. Hamma yo'q yaxshi. Motor ham yaxshi, qadam ham yaxshi. 50 ta propan zapravkasi bu yoqda. Napasi. Balona, zapaska balon. Qancha yuryapsiz aka bunda? Propandami? Ha. 600 yuradi. 600 yuradi. Narxi qancha aka buni? 2000 yuradi. 2000 deyilyapti, kami bor. Birinchi bozormi? Birinchi. 1.5 atrofida bitar ekan naqd bo'lsa. Bitmaydimi? Ozdan tepaga yuradi. 17 ga berilmagan, 18 bo'lsa ketadi ekan-da, xolasa 17 ga berilmagan. So'mda 17 millionga berilmayapti. 18 million bo'lsa sotiladi ekan. Generalni ruxsat yo'q, faqat o'tkazib olish kerak. Generalni ham beraveramiz. Ha, har turiga bordi akmi, tushunarli. Mana, hurmatli obunachilar, endi 06 ning qorasiga o'tdik. 1982-yilda ishlab chiqarilgan, 4 ta balon yangi, motor balon, ha, muhtasas mashinadan tomonlama hech qanaqa rasxod yo'q deyapti. Chiroyli holatga keltirib qo'yilgan ekan, bir qator ko'rib o'tamiz. Sıraklar koyulgen bana bakoy salon halatı 82 ha? 82 Kraska bora eken mi de? Kraska bora. Polni mi ya? Polni. Polni kraska. Astiyan koraba gene özü? Bu kanaka sidiğine eke? Özünü kümün? 07 sidiğine ha bu oldu. 07 sidiğine sıraklar koyulgen barları var. Bana arka yanbaş perdelerden halatı yakşı. Maşına yürüp durup diyeken. Halatı yakşı. Metan da aka bu? Ha ha. Suyagi butun ha? Suyagi. A, pultdami orqani ochib olganmi? Pultda bo'lsa. Ko'raylik, mana balonlari, sakka diskada chiroyli holatda. Qaydiki aka mashina chusti o'zinikimi? To'ra qo'rg'on. 80 talik temir metan. Mana ostismlari. 80 talik temir metanda ekan. To'ra qo'rg'onda mashinasi. Chetki mashinasi ekan. Nomerdan kelgan turma gazli diktor zapravkasi akkumulyator yangi qo'yib qo'yilibdi. Qanaqa rasmiy deyilyapti, pultlari bor ekan, ko'rganlaringda pultda yo'q, ochilib yopilyapti oldi. Nima? Orqa kapotlari. Nima rasod qilinmaydi aka? Rasod faqat metan tomonlama. Generalniga berilaveradi. Narxi qancha aka? 25 million. 25 million? Narx xaridorlarga 20 ni pastda bitaveradimi aka? Yo'q. Bitmaydi. Atrofidachi? 20 da. Tepasida. Oz-moz yuradi, beriladi. Xudo xolasa generalniga berilaveradi. Aka, puli yetmay qolsa bir 5-6 millionni bir oygacha, bir ikkoygacha ajdana qilaveramizmi? Xudo xolasa, mana ajdanalarga ham bor ekan. Mashinaga umuman rasxod yo'q, polni kraska, ostiga ham kraska bo'lgan ekan. Qora bo'lgan aslida. Mana, hurmatli obunachilar, aralash, quralash har turdan bo'lyapti. 2007-yilda ishlab chiqarilgan stalni rangda Matiz Best. 4 ta balon o'rtacha desa ham bo'ladi, pastroq desa ham bo'ladigan holatda. Metallari bor, konteyner bor, 8-9 dan ekan, hamma yo'q bordan. Delkor akkumulyatori mana, koreyski akkumulyator. Rullar gidralik. Motor holati yaxshi. Aka, moy yedimi, yemaydimi motor? Ya, motor yangi bo'lgan. Yangi bo'lgan. Akkatkadan chiqdimi? Akkatkadan chiqdi. Endi. Xo'p, kraska qanaqa? Kraskasi bor. Yoppami, 50%mi? 20%. 15-20 deyliga. Krilo, ha? Krilo da bu. Kapotka yo'q-a? 15-20% kraska deyilyapti. Mana salon holati, magnitofonlari bor, pechkalar ishlab turibdi, issiq bo'lib qolgan mana. Lenovo poli chuxol, oldini ko'rdik, orqani ko'ramiz. Mana salon holati. Yurgani qancha ekan buni? 228 000 km yurgan. Holati yaxshi, texnik holati, ichki salonlari. Bu orqasimi? Mana bu yerda ochdi-ku. Nimaga artmoqchimisiz? Mana ochildi. Kapronda ekanda 80 talik. Zapaska yo'q. Metan yo'q ekan.
Narx qancha aka buni? 35 million. Ha? 35 million kam. 35 million kami bor. Kam aka 30 ni pastda bitmaydimi? 30 lagacha na xaridorlar bor aka. 30 milliongacha shtir sanashga olib ko'rin desa telefon qilishyapsiz. Bo'laveradimi? 30 million endi bu metan yo'q ekan, o'shancha deyapti. 2007 kraskasi 15-20% qadrdonlar ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, general davisga berilaveradi. Xo'p, qaydi mashinasi? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on mashinasi ekan. 2006 qadrdonlar, mana ko'rib o'tamiz. Qaydiki ekan mashina? Shahar ekan. Namangan shahar eksklyuziv varianti. Lyuklari bor. 2006 stalniy rangda kraska? Kraskasi bor aytibdi. Nechta foiz aka? 20%. 20%. Ushlitli o'ziniki, suyagi butun. Kalta orqadan, ila orqada. Ya oldida. Yo'q. Shu yonboshlarda shilinganiga 15-20% kraska deyilyapti. Balollar holati. Pultlari bor. Lyuklari bor. Eksklyuziv varianti mana. Xo'p, orqani ochib qo'yamiz, oldini ochib qo'yamiz, magnitofonni o'chiramiz. O'chindi. Quloqsiz magnitofon ekanda 459 000 km yuribdi. Mana salon holati. Xo'p. Orqa yonbosh parda, tepada lyuk, eksklyuziv varianti. Yaxshi. Salon holati yaxshi, salonga oshcha rasvod yo'q ekan. Mana orqa qismi. Orqasini egasi yordamlashmasa ochamiz aka. Lekin orqani ochib yuboramiz birgalikda. Shunda bosib turaman, ezib yuborasiz yoki ko'tarib yuborasiz degandek ochilmadi. So'ngstram bir motor. Delkasi, Atlanta akkumulyator, gidralikasi mana bu yoqda. Gaz relistr zapravkalari. Pichoqlari butun o'sha aytib o'tilgandek. Motor qanaqa aka? Motor yangi motor bo'ladi. Rasod qilinmaydimi? Apkatkadan chiqdimi? Apkatkadan chiqqan, ha? Vallohi ochildi. Motor yangi qilinibdi, apkatkadan chiqdi. Temir metan mana orqada. Shumka qilib qo'yilibdi ostini. Paralar o'zining zavodchisi qo'ydi. Shumka bor aka eshiklarda. Narx qancha aka? 4800. Narx aytilyapti. Bu birinchi bozormi aka? Ha, birinchi bozor. Dog'da 4000 atrofida? Yo'q, tepada. Pastda bitmaydi, atrofida ham bitmaydi. Ozgina tepaga yuriladi. Beriladi. 4800 narx aytilyapti. 4000 ozmas. Ozgina tepaga yurilsa beriladi ekan. 1200 dollar aka dog'da chiroyli qilib. Variant barterlarga? Barter. Qanaqa mashinaga? Devo. Devo, Devo ga barterga bor, variantga yo'q. General Damas'ga beraveramiz. Mana qadrli obunachilar, 07 ishqbozlariga 07 1991-yilda ishlab chiqarilgan Toshkent nomeri ekan, ha, to'g'ri bu? Toshkent. Chetda bitaveramizmi? Ha. Kraska qanaqa? Mokrasfalt. Yo'q, mokrasfalt kraskasi. Polni. Polni bo'lgan, ha? O'zi osti qanaqa bo'lgan? Mokri bo'lgan. Shunaqa bo'lgan, ha. Shu rangda bo'lgan, ha? Xo'p, balonlar to'rtalasi ham yaxshi. Kimni nomida endi, to'g'a? Nomi. Generalliga chiqib kelganmisiz? Generalda. Yana berilaveramiz generalliga. O'tkazib olish dokumenti muammo yo'q, ha? Shitda bitadi ekan. Xo'p, salon holati yaxshi, lirun puli shug'li hamma yo'g'i bor. Barlari mana orqa qismi yana keng bo'lib turibdi. Orqa qismi 07 ishqbozlariga holati yaxshi. Kraskasi polni bo'lgan ekan, suyagi butun deyilyapti. Orqani qana ochamiz aka? Kalit bormi? Ya bossa ochilib ketaveramiz. Siz orqani ochib turing, oldini ko'rib qo'yingacha vaqt o'tmasin. O'zini motorimi to'g'ri bu? 01. Ochdimmi? Yo'q, kapotni ochdim. Qat qurg'oq ekan-a, demak. Uzib olmaylik endi, bir ochamiz, deb. Valla. Mana hashkalar qo'yilgan. Akkumulyatori ham qo'yilibdi. Gaz relistri va zapravkalari. Putlari bor-a? Rasta hamma yo'q, yaxshi. 01 motor. 01 motor. Moy yedimi, yemaydimi, to'g'a? Hech qanaqa yo'q. Motor tomonidan rasvod yo'q. Qadovi ham yaxshi. Qadovi ham yaxshi. Bo'ldi, motor tomonidan rasvod yo'q ekan. Orqada 80 ta litr, temir metan emas, kapron ekan. Zapaska bor. Mana osti qismi. Holati. Narx qancha ekan endi? 30 million. Kam bor. Kam bor. To'g'a, kamni qilib berasizmi 30 dan? Ha, kamiga beraman. 20 tepasida 25 millionga bormasdan bitiraveramiz narx xaridorlarga. Xudo xolasa. Bitirilaveradi. Bermagan narx bo'ldimi yo'q? Bo'lgan narx. Qanchaga berilmagan? 25 bo'lgan. 25 ga berilmagan. Endi xudosimdan pastiga ham gaplashib qolsa, gaplashib qolsa berilaveradi.
Bo'ldi, tushunaldi. Dokumentim ham yo'q ekan. Dokumentim ham yo'q.